Assalomu alaykum Sardor Uskanal hurmatli tomoshabinlari va buqa ishqibozlari Angus, Avlikol va Greenfordlardan hozir boqaman deganlarga mana keldi. Biz hozir Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'mbog'ish MFO Yangiqo'rg'on shaharchasida Sanjarbekda fermalardamiz va bu yerga hozir yangi partiyada Anguslar keldi. O'sha Anguslarni hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasa hozir bu yerda Avlikollar, Greenfordlar va Anguslar mana yangi kelgan, charchog'i hali chiqqani yo'q, mollar kallahini egib yuribdi mana. Shularda mana dam olib turgan joydan ataylab ko'rsatayin dedim, mana to'ppak qilib ko'rsatmasdan. Va bularni hozir sotiladi, mabodo qiziq. Ona qarang, ona qarang. Voy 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 voy. Va, tuqum kallar, tuqum kallar. Xohlasa mana shunaqalardan olib boqaman degan akalarimizga bo'lsa, mana pajalista. Ekrandagi nomerlarga telefon qila olasizlar, xudo xohlasa har xillaridan bor. Bo'lmasa biz boshladik videoni, albatta videoni boshlashdan avval like bosishni va kanalimizga mehmonlar podpisatsiya bo'lishni unutmanglar. Angus so'ragan do'stlaringizga, akalarga bitta podelitsiya qilib qo'yinglar ushbu video. Bo'lmasa qani ketdik, narxlar bilan tanishamiz. Mana shu yerga mana Anguschalar kelgan. Bu esa Sanjarbek bo'ladilar. Mashin inson bo'ladi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. Barcha Sardoruz obunachilariga adushi salom. Gap yo'q. Charchamanglar. Bo'lmasa boshladikmi? Albatta aka. Ketdik. Xijolat. Bu yerda hozir sizlarga mana Angus buqalarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, tuqum kallalar mana. Kallasidan uje suyak rivojlanishidan bemalol bilsangiz bo'ladi. Xo'p, bular necha oylikdan deb aytiladi endi bular? Aka, bu yerda 6 oylikdan 1 yoshgacha, 9 oylikgacha. Demak, patsos holatda mana 9 oylikgacha 1 yil hisobida yiliga yetib turganlar. Kuragi yorgani yo'q. Kuragini yorga hali buzov, mana uni qaranglar. Yurishini jonivorlar. Bularda endi sizlarga zagonlarda boqishlikni maslahat beramiz. Va bu yerda qayerdan keldi bular? Bular Gorniy Altay. Gorniy Altay. Gorniy Altaydan kelgan mana buqalar Anguslardan keldi. Anguslarning ishqozi ko'p bo'ladi bari. Go'shtlari mramirni jonivorlarni qaranglar, xo'raligi juda ham zo'r bo'ladi va bulardagi go'sht yo'nalishda bo'ladi. Shuning uchun mana shu Anguslarni go'sht yo'nalishdagi boqishni tavsiya etib qolamiz. Jonivorni qarang. Hozir bu yerda sotib nechta Anguslarimiz? Bular soni rovna 34 bor. 34 bosh. 34 bosh. Mana shu 6 oyliklar bo'lsa kerak mana shunda. Mana shular 6 oylik. Bu yerda endi Sanjarbek necha puldan necha pulgacha va qanaqa dastavkalari ular haqida gaplashib o'taylik. Narxlari to'g'risida primer bahosi 14 milliondan 19 milliongacha. 14 milliondan 19 million so'mgacha. Dog'alabga tanlab olish. Mana bular 19 milliondan. Ha, o'ra kattalari. Ha, mana bular 14 milliondan. Mana kattalari. Mana kichkinalari. Xuddi shunday. Endi katta, kichik holatga qara. Agar bitta joyga hammasini bir joyga kelishgan bo'lsak, ko'tarasiga 16,5 milliondan tushadi. 16,5 sal xayr qilib berasizmi? Xayrini qilib beramiz. Xayrini qilib berasiz. Ha, kamaytirib beriladi. Xudo xolasa. Dastavka olib borib tashab qo'yishlari, dastavkalari bizdan. Bir dona, ikki dona qanaqa farqi yo'q. Respublika bo'ylab qilib berilaveradi. Dastavka qilib beriladi va dastavkalarda mana necha pulga baraka qilsak, shu pulga uyga yetib boradi. O'sha pulga uylariga yetib boradi. Shu o'rinda mana yeb ichishlariga garantiyalarini ham so'rab o'tamiz. Endi avvalambor bu tirik jon, bu narsaga hech qachon bir 100% javob bo'lmaydi, lekin yemasa, ichmasa bir haftani ichida bemalol tekshirib ko'rsangiz mumkin, yo boshqa bir maslahat berib yo'g'ini endi o'zlariga tan bo'ladi. Endi misol uchun yemasa ichmasa, boshqa misol uchun yo'lda borib turib sizniki borib turib o'lib qoladigan bo'lsa bularda bo'lmaydi ayb. Albatta yemasa ichmasa deyilyapti. Qolganiga misol uchun suzib bir o'xirni ichiga kallasini tiqib yoki suvga o'zini zakanga tashlab o'lib qoladigan bo'lsa bo'lgan ekan shunaqa holat, o'shaning uchun aytib o'tib ketyapman haligi. Rost. Bular arqonga tushmagan, arqonga tushganda o'zini zakanga otgan, zakandan chiqolmasdan botqoqlikda botib o'lgan. To'g'ri. И moling o'lib qoldi degan. Ayfti bu yoqqa to'ngaganda bir haftagacha garantiya degan. O'sha dastavkasini qilib berishdan maqsadim shunaqa bo'lyaptiki, shopurlarimiz o'zi ham molvoz. Hammasi o'zlari nuqtalarini solishib, olib kirib baylashib, chiroyli qilib berib kelaveradi. Endi bular amerikanskiy aberdan Anguslarda endi qornida Rossiyaga kelgan. Ertadan keyin mana hozir rasmlarni ham ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Bular ertadan biz sotib olganmiz, yoqqa olib kelib, mana biz O'zbekistonga xudo berib sotilyapti. Bu mollar o'zi asli 2300-2400 dollardan kirib keladigan buqalar. Tag'in endi xudo berib masofasi yaqin bo'lib qoldi. Olib kelinyapti. Xudo xohlasa mana hammaga ham nasib qilsin. Endi to'g'risi
Men o'zim to'g'risi juda yaxshi ko'raman angusni borki, ayniqsa go'shi steklarga yomon yig'iladi borki, jonivorni go'shtlari mramorni bir joyi qizil, bir joyi oq bo'lib, bular muskulga saqlaydi yog'ni. Addinni qilib bizning mollarga o'xshab tog'ora-tog'ora yog' juda ham kamdan-kam holatda chiqadi. İmkan bo'lsa ratsion bilan boqadigan bo'lsangiz, haqiqiy mramorni beradigan mana shu anguslar bo'ladi. Hozir videoning davomida Avlikollar bor, Greenfordlar bor. Hozir ularni ham puli bilan bir tanishaylik. Avlikol, mana sizlarga Avlikollarda qiziqqanlarga. Hozir bu ushbu Avlikollarimiz ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, hop, bitta mana bu yerda Belogolov bor, qolganlari hammasi mana Avlikollar. Jonivorlarni qaranglar. Hammasi shoxsiz. Aha. Bitta bor ekan urug'likka shoxli. Bitta shoqi bor va. Bitta shoqi bor bor ekan. Jonivorni istaganlar uchun shoqi bor va. Ana, shoqi yo'qlaridan qiziqqanlar. Bular necha oylik hisoblanadi endi? Bular premier hammasi shu 7 oylik, 8 oylik. Yoshi yetgani yo'q. Yoshiga yetgani yo'q. Jonivorlarni qaranglar. Istagan tuyoq quloq kichkinasidan, haqiqiy 100%ligidan. Ana. Sizlarga Avlikollarda ishqivozlarga, oq tonlarda buni ham endi Angus bilan bemalol taqqoslasak bo'laveradi. Endi kimdir Atirgul shaydosi, kimdir Lola deganida mana hozir sizlarga Avlikollardan ham ko'rsatyapmiz. Hozir Greenfordlar ham bor. Bularning puli qanaqa? Bularning premier narxi bahosi 14,5 dan 18 minggacha tanlab olingan. 14,5 dan 18 minggacha. Bitta joyga bo'linganda 15,5 milliondan beradi. 15,5 milliondan optim. Nechta kilo vesi bular taxminan? Premier 320 kilo, 310 kilo atrofida. O'shunaqa o'rnaveradi-a? Ha, quyuq suyuqi. Quyuq suyuqiga shunday o'rnaydi. Optimiga bo'lganda soni? Soni Rona 15 bosh. Rona 15 bosh. Mana sizlarga Avlikollardan. Belogolov, Greenford va Simmentallardan bor. Hozir sizlarga ushbu buqalarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu yerda mana har xillaridan bor. Hop, shoqi bor, shoqi yo'q va ularni hozir sizlarga birgalikda ko'rsatib o'tamiz. Bular soni nechta? Bular soni Rona 50 bosh. Rona 50 bosh. Mana Simmentalga aralashgan mana shu. Mana qaranglar, jonivorni. Odamlar bilan hali bular qandaydir odamga juda yaxshi bo'ladi, yaqin bo'ladi qaysidir ma'noda. Xuddiki hali kameraga yevropaliklarni videoga olsa indamasdan kulib bunday qilib ketishadi-ku. O'zbeklarda bo'lsa, nima videoga olyapsan deb keladi. Mollarda ham bor o'sha xarakter. Kim suzaman dedi mollarda. A ulardakida mana odamga yaqin kelishni boshlaydi. Xo'p, Rona 50 bosh. Bu yerda hozir ko'rib o'tadigan bo'lsak, vesi o'rtacha qanaqa? O'rtacha premier 350 kg. 350 kg-dan, ha? O'rta holatda 350 kg o'rnaveradi. Baltarashka maydalari juda kam. Maydalarni 16 bosh maydalari bor, sotib oldim. Baltarashka bo'lsa, rosa boquvga tayyor ekanda. Mana shu ko'klasa qilingan, sotilgan. Mana shu. Kraska qilib qo'yilgan. Xuddi shunday. Ana. Kep tanlashlarga qarab kelishib beraverlar. Narxi 11 milliondan. Aha. 19 milliongacha. 19 million. Tanlab olgan. Holatiga qarab. Hammasini bitta joyga ko'tarasa olaman desa, pul bo'shatgani 15 milliondan berib yuboraman. 15 milliondan. 50 tani bitta joyga. Bo'ldi. Demak, bu yog'i endi sizda qoldi. Xudo xolasa kelsangiz, cho'tki qilib berishadi narxlarini mana. Bu mollar ko'ryapsizlar, uzun-uzun holatiga qarab turib, mana kelishilaveradi. Mana undaqangi suyaklilar ham bor-da, o'shalarni 19 million atrofida ichyapti. Mana har xillaridan bor, bularni albatta ko'rib-ko'rib o'zingiz tanlashingiz mumkin bo'ladi. Jonivorlar haqiqiy zo'r ekan borki. Mana boqaman, haqiqiy mandan bu yog'iga yerlarda ham bo'shab qoldi deydiganlar, bular umuman issiqqa, sovuqqa juda chidamli bo'ladi. Angus bu va bular hammasi. Imkon qadar agar olsangiz ham mana shunaqangi zagoncha qilib berishingizni maslahat beraman. Hay zagonda kelib, mana bunda silasini yeb, vaqtida o'zi mana xohlaganda suvini ichib yurishaveradi. Shuning uchun ushbu buqalarni mana zagonda boqishlikni tavsiya qilamiz. Endi boylab boqsangiz zagonga nisbatan rezultati zo'r bo'ladi, lekin mana bunday kichkintoylarni oladigan bo'lsangiz, 5-6 oy zagonda boqadigan bo'lsangiz, zo'r rezultat bo'ladi, xudo xolasa. Narxi aytilganidan kelishilinadi, O'zbekiston bo'yicha dostavkalari bor, aloqaga chiqaverasizlar.